O'zimizga ham bunaqa tovuqxona qurdik. Mana tovuqlarimizni ko'rishinglar mumkin. Bu yerda asosan qora tovuqlar. Ichida ikkita o'rdak bor. Bitta oq tovug'imiz bor. Bu yoqda eshik, bu yoq tarafdan kiriladi. Buni don yeydigan joylari. Suvga buni hozir sizlarga mana teshichadan ichkariga kiriladida. Tovuqlar tuxum qo'yadigan xonasi bu. Qishda ham shu yerda aniq qilaveradi. Mana buni обшивать qildik. Issiq sovuq o'tkazmaydi. Выключатель lar. Mana qaranglar. Bizani bu olib kelgan tovuqlarimiz palakat o'zini tuxumini yeb qo'yyapti-da. O'shaning uchun bunaqa bitta лайфхак sizlarga. Teknologiya! Teknologiya. Teknologiya! Ashadinha. Teknologiya! Ashadinha teknologiya. Teknologiya! Bitta tuxum qo'yadi, ketdi pastga. Bu yoqqa tushaveradi. Bunda po'ki yumshoq, tuxum sinmaydi. Shunda o'zini tuxumini yeb qo'yadi. Qaranglar. Mana bu yoqda ham xuddi shunaqa. Bu yoqda ham mana. Bu narsalarni mana shu Salom. og'aynimiz Bekzod ismi. Shu bola yasadi. Shu bolani mehnati uchun bu videoga bitta like bosib qo'yasizlar. Bu videoni o'sha tovuqga, parrandalarga qiziqadigan akalarga tashlab qo'yasizlar. Videomiz manfaatli bo'lgan bo'lsa, like bosib qo'yasizlar. Hammaga rahmat.